Yana bir marta shu kaltak yesang, go'shingni yeyman men sen qizda. E, aka, kalta tizzaman-ku. E, chuchuni kichkinasi, tizzang past seniki emasmi? Tovoningni ham joyidan ko'ylak kiymasang, uydan bir qadam ham chiqmaysan. Of! Bo'ldimi? Voy, ana oydekkina qiz bo'lib qolibsan. Icham. Yana nima xunuk qisiq bo'l ekan, a? Qaysan? E, mana deganing nima, chachincha yo'g'in? Jalmuzday bo'yan o'g'ari, o'ylaymi buni? E, aka, siz buni emas, meni akamsiz-ku. Seni akang bo'lsam, buni bo'lg'usi eriman. Ha? Yeriman men. Singillarga akalar bir yerdek gap, bir singilga yetti mahalla aka deydi. Borag'imni darsga kech qolasizlar. Aka, mana xo'roz qo'limni cho'qib oldi. Ye, onang devgir, sen meni singlim cho'qidingmi? Men nega? Mana, endi cho'qimaydi. Yaxshiyam kuchuk tishladi demabman. Shalola, o Shalola. Ha, ey, Jumbosh. Aka, men Shalolani sinfdoshi edim. Maktabda shanbalik qilayotgandik. O'shani aytganda keluvdim. E, hali o'zimiz ovqatni chaynab beramiz, sen maktabda shanbalik qilammi? Tirqiri. E, maymun. Aka, kim ekan? Ha, darsing qilur. Bitta multan adashib qopti. Amin, yoshlar baxtli bo'lsin. Xush ko'rdik. Xush ko'rdik, ha. E, aya cho'rnikasa navbat siznikimidi deganlaringiz kelibdi? Yo, seningga sovchilar keldi. Dadang rozi bo'ldi. Sovchi endi avaylab asrab katta qilgan singlimizni begonadan butunlay olib ketami? Endi bizlarga kelish uchun mana shu begona odamdan ruxsat so'rab kelami? Endi bechora singlim begonaga ovqat qilib berib, ular kirini ham yuvami? A nomard, menga ayt, birato'la cho'miltirib qo'yaman. E, singilginamni hech kimga bermaymiz. E, Qiz bolani tengi chiqsa tekin ber deydi. Mahriga gelik berar ekan. Gelik? Endi qayerdagi temir uchun singlimni berib yuborishim kerakmi? A, nima deysan? Ha, nima derdim? Qorasidan bersin.